Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, hurmatli tengdoshlar. Men Mirjalol Jalilov 1998-yilda Qashqadaryo viloyatida tug'ilganman. Ayni vaqtda Buyuk Britaniyaning Brunel University London universitetida magistratura bosqichida ta'lim olmoqdaman. Albatta, bizga yaratib berilayotgan shunday imkoniyatlar tufayli hozirgi kunda Buyuk Britaniya ilmiy tadqiqotlar markazida o'z magistrlik ilmiy ishim ustida izlanish olib boryapman. Men va men kabi 500'dan ortiq o'zbek yoshlari dunyoning turli nufuzli universitetlarida ta'lim olmoqdalar. Mamlakatimiz kelajagi taraqqiyoti davomchilari bo'lgan siz aziz yoshlarni va tengdoshlarimni 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan chin qalbimdan tabriklayman.